uchrashuv ko'plab bahs munozaralarini keltirib chiqardi. Afsuski, o'yinda imkoniyat boy berildi. Har xil qarashlar bor, har xil fikrlar bor. Kimdir aytdi, o'sha milliy terma jamoamiz g'alabaga erish imkoni ham bor edi deb, ba'zilarda esa o'sha Iron haqli ravishda ustun keldi degan fikr ham mavjud. Mana shu fikrlar xilma-xilligini bugun muhokama qilamiz. Asosiy va birinchi mavzuimiz shu, hamkasblarim Xayrulla Hamidov va Orif Tolipov bilan birgalikda. Demak, tarixda birinchi marta Markaziy Osiyo chempionati, o'ziga xos Markaziy Osiyo chempionati nomlanishi CAFA Nations Cup o'tkazildi. Toshkent shahrida A guruhi, Qirg'izistonda Bishkekda B guruhi o'yinlari bo'lib o'tdi. B guruhida g'olib bo'lgan Eron keyinchalik final uchrashuvini o'tkazish uchun Toshkent shahriga tashrif buyurdi. 3-chi o'rin uchun bahsda esa Oman terma jamoasi Qirg'iz Respublikasi mag'lubiyatga uchratgan holda o'z maqsadiga erishdi. Endi maqsadiki, o'zi Oman terma jamoasi bosh murabbiyi Ivankovich ham ko'p bor ta'kidladi, biz uchun, ya'ni yarim yildan beri birorta o'rtoqlik o'yini o'tkazmagan jamoa uchun birdaniga bu yerga kelib turib, to'rtta o'yin, yaxshigina sparring sheriklar bilan to'rtta o'yin bu eng katta yutug'imiz. Shuning uchun biz finalni maza qilib ko'rish xohishidamiz, lekin o'z navbatida Qirg'iz Respublikasiga qarshi uchrashuv ham biz uchun aynan mana shu nuqtai nazardan muhim deya aytib o'tdi. Asosan biz finalga to'xtalamiz bugun. Demak, O'zbekiston Eron. Xayrulla aka, uchrashuvdan oldin siz shu ichingizdan o'tkazgan taxminlaringiz va o'yin jarayoni tugagandan keyingi taassurotlaringiz bilan solishtirganda qanchalik katta farq bo'ldi? O'yindan oldingi haligi natija e'tibori bilan xavotirim bor edi. Qiyin edi baribir terma jamoamiz yutib olishi degan gap aytibman sal oldin. Lekin o'yin tomonlama oladigan bo'lsak, o'yinda O'zbekiston terma jamoasi kutganimdan yaxshiroq o'ynadi va Eron terma jamoasi kutganimdan sal pastroq o'ynadi. Nazimda shunday bo'ldi. Bu O'zbekiston terma jamoasi yaxshiroq o'ynaganligi uchun Eron sal bundoqsir pastroq ko'rindimi yoki teskari holatmi bilmayman buni. Lekin dastlabki daqiqalardan boshlangan pressing, dastlabki daqiqalarda terma jamoamiz oldinga chiqib, harakat qilganligi, vaziyatlar bo'lganligi, ayniqsa birinchi bo'limning bosh qahramoni Oston O'runovning benefisi albatta yaxshi taassurot qoldirdi. Lekin futbol ikki bo'limlik o'yin va klass ikinci bölümde namoyon bo'lar ekan. Endi bu haqda bari keyinroq to'xtalib o'tamiz o'ylayman. Kutganim bo'ldi baribir. Orif, mana shu uchrashuvda birinchi taym yuqori tempda o'tdi. Ko'pchilikka yoqdi. Jang bo'ldi, keskinlik, vaziyatlar ham bo'ldi. Ikkinchi bo'lim butunlay farq qildi. O'zi bu uchrashuvda va bu turnir nuqtai nazardan kelib chiqadigan bo'lsak, Eronga qanchalik muhim edi g'alaba va shunchalik muhim ediki, edimi ular ikkinchi bo'limni biroz anti futbolga aylantirishdi. Men nazarimda o'yin avvaldan ular shunday yondashuv bilan tushdi, ya'ni o'zi 20-soniyada yoq o'sha 2 metrga ko'tarilgan oyoq Masharipovning yuzigacha kelgan, hatto ba'zilar endi kichik bir guruh borki qizil edi degan deyishgacha ham borishdi. O'yinni boshi bo'lgani uchun hakam hali to'g'ri qaror ham qabul qildi deyishdi, verdi o'zini bosib. Lekin juda ham keskinlik bilan boshlandi. Birinchi taymda adashmasam 6-7 daqiqa o'sha jarohat Izzatullohning jarohati sababli to'xtab ham qoldi. U yerda bir-bir bilan urilib ketdi. Ya'ni Eron faqat ikkinchi taymi boshidagi 10 daqiqa va undan keyingi anti futbol emas, butun 90 daqiqa uchun men o'ylashimcha shunday yondashuv tanlagan. Mana hozir Xayrullaga aytayotgan Eron kutilmalardan pastroq o'ynadi deyilgani umumiy kutilmalarda, ya'ni Erondan biz xuddi O'zbekistondan bo'lgan singari yirik hisobda g'alaba qozondi avvalgi uchrashuvda. Eron endi baribir individual mahoratli futbolchilardan tashkil topgan, ham hujumini maqtayotgandek, oldinda legioner futbolchilar, hujumi Osiyodagi eng kuchlilardan biri deb maqtayotganimizda, mana shu kutilmalarimizga, ya'ni sifat darajasida emas, mana shu kutilmalarimizga zid o'yin ko'rsatdi. Balki bu Eron murabbiyini o'sha avvaldan yondashuvdi. Aslida shunday ham, ya'ni boshqacha bo'lishi mumkin emas. Ikkinchi taym boshidagi 10 daqiqa bosim o'tkazgani, ikkita vaziyat yaratib, bittasini golga aylantirgani bu avvaldan tayyorgarlik ko'rilgani uchun 10 daqiqa uchun deb o'ylayman. Qolganida esa ko'p holatlarda o'sha kontaktlarda, to'qnashuvlarda biroz raqib o'yinini kesishga harakat bo'ldi deb o'ylayman va buni Eron uddaladi. Chindan birinchidan qahramon Oston O'runov, O'zbekiston terma jamoasi yomon ko'ringani yo'q.
Endi faqat yani Eronni yutishimiz mumkin edi mana shu 90 daqiqa ichida deyotgan fikrini asosi borki, nafaqat yuzaga keltirilgan vaziyatlar, balki aslida biz yana yuzaga keltirishimiz mumkin bo'lgan vaziyatlar ham bor edi. Ya'ni qaysi bizdan asosan oston o'yini tan olish edi. Ostonda imkoniyatlar bo'ldi. Bitta o'sha Eldor chiqib ketishi mumkin bo'lgan, Eldor ustunni nishonga olgan vaziyat va qolgani hammasi ostonni vaziyatlari va ko'radigan bo'lsak, bo'shliqqa chiqib ketish bo'ldi bizda. Haligi xavfli vaziyatlarimiz endi ba'zilari qarshi hujumda, ba'zilari esa katta hududga ostonni o'zi tezlik bilan kirib borish natijasida yuzaga keldi va bu mening nazarimda sal kamlik qiladi. Finallar uchun va umuman ya'ni Arsenal jihatdan bunaqa qurol son jihatdan sal kamlik qiladi. Balki markazimiz ishlaganda ko'proq, ya'ni hujum bilan ko'proq bog'langanda boshqa narsa taklif qila olardik deb o'ylayman. Shunday taassurot qoldi menda, ya'ni biz ham bir 100% potensial ko'rsatmadik. Masalan, Tojikistonga qarshi uchrashuvda ikkinchi taymda biz o'zgartirgandik-ku, to'g'ri raqib darajalari orasida farq bor, lekin hujumlarni qurilishi jihatdan ham baribir o'sha hujumlarga urinishni ham ko'rmadik-da. Eron kesib tashladi markazni. Shunisi bor. Qanaqadir menga O'zbekiston terma jamoasi ham o'sha ikkinchi taymda bilmadim, masalan, kerak bir o'zgarishlar bo'lmagandek ko'rindi. O'zi eng katta yo'qotish murabbiy deyildi, shu fikrga qo'shildim men. Katanis baribir masofada bo'lib qolgani ta'sir qildi. Bu mavzuga yana qaytamiz, Katanis mavzusiga va shu o'rinni qo'shimcha qilmoqchi edim. Endi biz ham, ya'ni o'sha jamoaga aloqador bo'lganlar ham o'yindan keyin baribir gaplashdik, tahlil qildik, mutaxassislar bilan gaplashdik, hatto futbolchilarning ham fikrini eshitdik va u yerda endi to'g'ri muxlislar orasida emotsiya ko'proq, biz baribir kuchsizmiz, biz har xil negativlar ham bo'ldi, lekin mutaxassislar konkret sabablarni ko'rsatishdi baribir. Birinchi navbatda shu Orif qisman aytib o'tib ketdi, maydon markazi, ya'ni bu yerda biz endi tanlash kerak. Eronni rostdan ham taremisi bor, Eronni azmuni bor. Ular Yevropa darajasidagi top forvardlar yoki ularni yopish uchun 5 ta himoyachi turish kerak yoki bo'lmasa markazni kuchaytirib turib, o'sha uchlik hosil qilish kerak deganda, baribir final uchun murabbiylar himoyani tanlashgan. Endi hujum odatiy. Bu yerda hujumni ham uchburchak shaklida tashkil etish mumkin edi, ya'ni markazga Iskandarovni playmaker sifatida qo'yib, ikkita hujumchini oldinga chiqargan holda. Unday holatda biz tezkor hujum emas, kombinatsion hujum sxemasiga o'tishimiz kerak bo'lardi, lekin biz bosim kutdik Erondan va tezkor paslar orqali Shomurodovning tezligi yoki O'runovning tezligidan foydalanmoqchi bo'ldik. O'sha kombinatsiyalarning tashkil etilishida, misol uchun, Masharipov ishtirok etishi ham mumkin edi. Ya'ni bu yerda qiyin tanlov bor edi, tanlov amalga oshirildi, bo'ldi. Ya'ni Eronning bo'lajak o'yin uslubi, lekin Eron ikkinchi raqam bo'lib o'ynashga o'tdi. Ikkinchi raqam bo'lib o'ynaganda ham haligi himoya chizig'idan keyingi chiziq ham juda bir zich joylashtirildi. Deyarli yana bitta to'rtta futbolchidan iborat. Taremi ham hattoki yarim himoyada o'ynadi va shunda Hamrobekov bilan Shukurovga dahshat bosim tushdi. Ular ikki kishi qiynalishdi. Juda qiynalishdi, jismonan ham qiynalishdi va o'zi tayanch himoyachilarining vazifasi asosan ali raqib hujumlarini buzib tashlab o'z hujumini tashkil etib berish. Mana shu buzish jarayonini o'zida ular qolib ketishdi, ovora bo'lib qolishdi. Va natijada bizda o'sha markazda rostdan ham bo'shliq yuzaga keldi. Bu yerda nima bo'lishi kerak edi reja bo'yicha, mana o'sha jamoatchilik suhbatlaridan aytish mumkin. Reja bo'yicha 5 himoyachi bo'lsak, 3ta markaziydan bittasi tayanch zonasiga borib yordam berish kerak. Yordam doimiy qo'llab-quvvatlab joyi kelganda 3-chi tayanch himoyachi roliga chiqish kerak edi. Afsuski, ular ham ovora bo'lib qolishdi. Ular ham baribir azmunni to'psiz harakatlariga chalg'ishdi. Taremining tezlashishiga u yerda faqat azmun va Taremi emas, deyarli juda ko'p futbolchilardan xavf bo'ldi-da. O'sha boshi yarador bo'lgan Izatullohi ham ko'p hujum ko'rdi. Bo'lmoqchi dedik-ku hatto. Ha, Eron hujumkor futbol namoyish etmadi, lekin bizning himoyachilarimizni har doim hushyor bo'lishga majbur eta olishdi. Ular o'z pozitsiyasini tark etib, oldinga o'tib, hujumchilarga yordam berishga imkon topishmadi. Va yana bitta narsa, yana bitta sabablardan biri, baribir o'sha Galenoy juda ham tajribali murabbiy, o'zbek futbolini yaxshi biladi. Detallargacha o'rganib chiqqan.
Çünkü Shomurodovni uzib tashlashdi, tezkor qarshi hujumga o'tish imkoniyatidan shuning evaziga ba'zida Oston bu funksiyani o'z zimmasiga oldi. Masharipovni to'liqligicha ikkita uchta himoyachi doimiy uning variantlarini yo'qotishga intilishdi. Bog'lamlar, ya'ni qo'polliklar keskin. Endi buni kutgandi lekin jamoamiz jang bo'lishini kutgandik. Ayniqsa Jalol Masharovga nisbatan. U ham javob berdi. Va o'zi oxiri jarohatlab chiqarib yuborishdi maydonda. O'zi u bilan boshlandi, o'zi ham qo'pollik ishlatdi, sarg'am oldi. Menimcha Masharipovni zararsizlantirish ularda haligi o'yin davomida tasodifdan yuzaga kelgan bir voqea emas, avvaldan bo'lgan reja bo'lgan, ya'ni balki jarohat yetkazish emas, aynan ruhini sindirish yoki deylik unga shunday kontaktli futbol taklif qilish, haligi menga shunaqa ko'rindi, ya'ni bir necha vaziyatda surunkali ravishda unga qarshi shunday harakat qilishdi va o'yinni eng chiqmagan futbolchi tan olishimiz kerak, ya'ni kutilmalar, mana kutilmalar degan so'z ishlatdik. Masalan, Eldorda men o'z darajasiga yaqin baribir o'yin ko'rdim. Oston sakradi bu o'yindan baland, ya'ni balki eng yaxshi o'yinlardan birini o'tkazgandir, lekin Masharipovda juda ham pastdek ko'rindi o'sha kuni va bu nimadan? Unga nisbatan birinchi daqiqalarda shunday agressiv futbol, ma'lum o'sha ko'zlar to'qnashganda ham ko'rinib turdi. Masharipovga qarshi kelishdi ular. Hali Masharipovni provokatsiya qilishga, uni o'zidan chiqarishga ham harakat qilishdi va uddalashdi ham pastroq vaziyatlarda. Shuning uchun Masharipovni o'yini chiqmasligi bizning o'sha siz aytdingiz, bunday sxemada Masharipov qisqa uzatmalarni bajaradigan futbolchi bo'lish kerak edi reja bo'yicha. Shu funksiya uzilib qoldi, ishlamadi shu va natijada biz endi yana bir bor shuni ta'kid aytishga majburman. Faqatgina Ostonni, menga shunaqa ko'rindi, faqatgina Ostonni o'tib ketishi bizni eng o'tkir qurolimiz bo'lib qoldi. Ostonni tezligi, balki o'sha murabbiy, raqib murabbiy Oston haqida yetarli ma'lumotga ega bo'lmagandir, chunki u butun turnir davomida shunaqa o'yin ko'rsatdi. Avvalgi musobaqalarda ham va agar Oston aniqroq bo'lganida, ba'zi vaziyatlarda u haqiqiy striker bo'lganda, deylik Shomurodov Ostonning o'rnida bo'lib qolganda, o'sha hali yaqin burchakka tepgan vaziyatda ta'rif berdilar, Raulga o'xshatdilar. O'sha vaziyatda balki gol urgan bo'lardi, balki boshqa vaziyatlardan foydalangan bo'lardi. Hali cho'zib yuborgan vaziyati ham bor. Oston zo'r o'ynadi, lekin aslida Eron futbolchilari ikkita Masharipov hamda Shomurodovni zararsizlantirish rejasi bilan tushgan ekan, Masharipov to'liq 100% uddalandi. Eldorni esa baribir ba'zi vaziyatlarda ushlab qola olishmadi, u ortga qaytib o'ynadi. Shuni hisobiga biz odatiy Eldorni balki ko'rmagandirmiz. Endi ortga Masharipov ham juda ko'p qaytdi, qaytishga majbur bo'ldi. Ichkaridan turib jang qilib turib, o'sha oyoqlariga tepsa ham bir amallab oldingi to'pni olib chiqmoqchi bo'ldi. Lekin juda ko'pchilik bu, juda ko'pchilik aynan o'sha Masharipovni o'ziga nima deydi, hali nishon qilib olishdi va faqat va faqat o'sha jismonan bosim o'tkazishga harakat qilishdi. Endi bu aslida boshqa futbolchilarga zona taqdim etish kerak edi. 2 ta 3 ta o'yinchini o'ziga tortyapti Masharipov va bu tomondan sal bo'shliqlardan foydalanish imkoniyati bor edi. Endi Eron terma jamoasining ikkinchi taymiga ham to'xtalsak, endi birinchi taymda rostdan ham hamma kutgan narsa bo'ldi. Ya'ni ikkita raqobatli jamoalarning keskin o'yini. Ikkinchi taymdagi jarayonlarga to'xtalsak, u yerda Eron to'liqligicha taktika ishga soldida. Shu joyda boya aytilgan va keyin to'xtalib o'tamiz degan mavzuda Katanisni kerakligi. Men juda ko'p chet el futbolini hozir tarqaganku, kim almashtirish xonasidagi videolar tarqaydi. Masalan, Zidanniki bor, Pep Guardiolaniki bor. Tarjimalar ham chiqqan. Tilini tushunmasam ham, lekin ko'pini ko'rganman va deyarli hammasida e'tibor berganman. Taktika haqida gap bo'lmaydi, chunki 15 daqiqa ichida futbolchilar ular narsani hazm qiladigan holatda o'ynaydi. O'zi katta energiya to'kib kelishadi, ularga kimgadir yetishmayotgan energiyani beradi. Ya'ni motivatsiya berish kerak yo boshqa qilish kerak, xatolarini tushuntiradi. Ammo Chizma, Guardiola, Arteta baqir chaqir qilib yuradi, ular o'yinni oldin bo'ladi. Tanaffusda Zidanni ham o'sha mashhur tarqab ketgan o'sha Juventus bilan o'yinda ham gapiradigan gapini oddiy odam ham gapiradi-da, lekin u aynan Zidan tomonidan ishlatilgan futbolchilar ham muhim deb o'ylayman. Shuni sharhda ham Davronga bir aytib o'tdim endi, balki ko'proq bilganligi uchun. Misol uchun Katanitsning futbolchilarga bo'ladigan ta'siri bor. Misol uchun hamma oshxonada o'tiribdi. Deylik, Katanits kirib kelsa, hamma o'rnidan turishi mumkin. Lekin men Kuperda ham ko'rganman, yordamchi murabbiylar qanaqadir funksiyani bajarib yurishadi. Ular kirganda hamma turmasligi mumkin. Chunki buni da'vo qilmaydi, buni so'ramaydi ular. Ularning o'zining vazifasi bor. Ular ertaga bosh murabbiy bo'ladigan bo'lsa, hamma turishiga to'g'ri keladi. Lekin shu joyda Katanits kerak edi va bizda eng yomoni yoki keyinchalik yomon bo'lib qoldi. Ikki qanot futbolchisi bari o'sha Masharipov yomon o'ynadi,
deyotgan ilidan birinchi bo'limda juda ko'p foydali ishlar qildi-da. Yo'q, Masharipov o'ynamagani. Deganim almashtirib bo'lmas. Ya'ni misol uchun fakt bo'lish kerak-da almashtirish uchun. Yo'q, Masharipov haligi funksional vazifasini to'liq bajardi. Degan demoqchimanki, ularda aynan chap qanotda o'ynagan futbolchi yomon o'ynadi. Chap qanotda xatolarga yo'l qo'ydi. Sababi o'ng qanotdan juda ko'p o'tkazib yuborgan futbolchi ham hisoblanadi. Shu joyda Vohid Amirini tushirdi-da. U ataylab qilmagandir. Shunaqa bo'lib qoldiki, bitta yomon o'ynagan futbolchisi tanaffusda almashyapti-da. Tanaffusda almashish degani bir futbolchi boshqacha kayfiyatda tushadi. Bu bo'lib ham tajribali, Sharqda Davron ham aytdi. Tajribali dedi. Tajribali futbolchida finalda xavfli bo'ladi-da. Tushdi va 3 daqiqa ichida bu hozir ham takrorlab qolada ketdi-yu, bitta zarba bo'ldi. Darvozabon qaytardi, keyingilarini ham qaytarishdi. Signal bo'ldi-da. Yoqmadi menga boshlanishida. Bu nimadan bo'ldi? Biz o'sha birinchi bo'limni oxiridagi haroratni, kurajni ikkinchi bo'limga olib o'ta olmadik. Mana shu joyda ko'prik vazifasini Katanis bajarib berish kerak edi deb o'ylayman. Chunki u gapirardi va uni gapiga o'rganishgan. Men ichkarini bilmayman, lekin Katanisni qattiq gapiradi deb eshitganman. O'ziga yarasha qat'iyligi bor. U kerak edi. O'sha tanaffusda u kerak bo'lganda o'ylayman. Masalan, telefonlarda chiqqandir, gapirgandir, nimadir xatolarga yordamchilarga tushuntirgan. Bu kifoya qilmaydi-da. Nima uchun Mourinho'lar chetda yoki ayniqsa Simeone'lar yugurib yuraveradi? Birorta futbolchi o'shani gapini eshitmaydi deb o'ylayman. U to'lqinning ichida. Shu kerak-da. O'sha ko'z o'ngida o'sha futbolchilar, o'sha murabbiy yugurib yurish kerak, o'sha odam. Katanisni mana shunaqa pallada yo'q bo'lib qo'ya, endi bu taqdir, buni iloji yo'q, buni qoralab ham bo'lmaydi-yu. Ikkinchi bo'limni dastlabki daqiqalarga ta'sir o'tkazdi. Qo'shilaman. Masalan, biz tahlil qilayotganimizda emotsiyalardan xoli masalan fikr bildiryapmiz-ku. Bu o'yinimizni aytish kerak-da baribir, chunki ertaga Osiyo Kubogiga yoki Jahon chempionat saralashida raqiblar O'zbekiston o'yinini o'rganmoqchi bo'lsa, haligi endi aytish kerak, Tojikistonga qarshi o'yinimizni emas, birinchi navbatda Eronga qarshi o'yinimizni ko'rishadi. To'g'rimi? Ya'ni katta raqiblarga qarshi o'yinimizni ko'rishadi va qaysi zaif nuqta, qaysi bizning qurollarimizni qanday zararsizlantiryapti, shuni o'rgancha. Va deylik, Masharipov ha, uni o'ziga personal hech qanaqa e'tiroz yo'q, lekin raqiblar unga to'g'ri deysan, ya'ni noto'g'ri bo'lsa kerak, nima qilib bo'lsa ham uni zararsizlantirishdi-da endi. Xaf, balki fair play darajasida o'ynashmagandir, balki haligi qoida buzib o'ynashgandir, lekin bitta zo'r qurolimiz Masharipovdek biz ishlamasa endi bu katta yo'qochiq, shuni nima qilib bo'lsa ham pasaytirishdi o'yin darajasini, ya'ni izolyatsiya qilishdi, uch futbolchi bilan o'ynashdi, qo'pollik taklif qilishdi va Masharipov deyarli o'zi keltirishi mumkin bo'lgan foydaning 10dan 1ini keltirmadi. Endi biz aytishimiz kerak, mana shunday holatlarda murabbiy, hali siz aytganingiz, nafaqat o'sha tanaffusda ruhiy jihatdan birinchi taym tempidan sovutmasdan ikkinchi taymga olib o'tish kerak va boshlang'ich 10 daqiqada bu katta foyda ekanini mana shu o'yin ko'rsatib berdi va yana boshqa tomondan shuni ko'ryaptimi murabbiy? Menimcha, agar Katanis bo'lganda men bilmayman, o'zgartirish kiritgan bo'lardi. O'sha Iskandarov yoki o'rtani ulash mumkin bo'lgan, demak, Masharipovni ular yopib qo'yishdimi, o'rab olishdimi, boshqa variantni taklif etsa, bunga raqib murabbiy qanday munosabat bildirardi, biz bilmaymiz. Va Katanitsni nafaqat shu ruhiy jihatdan, balki taktik jihatdan ikkinchi taymni o'zgartirishi mumkin deb hisoblayman. Men mumkin edi deb hisoblayman. Shu nuqtai nazardan chindan murabbiyimiz yo'qligi balki ta'sir o'tkazgandir bu natijaga. Umuman bitta yaqinda bitta fikr almashdik, ya'ni Ispaniyada hozir murabbiylik kurslarida o'qiyotgan o'zbekistonlik mutaxassis bor, Zokirjon Xoliqov, va shu aytayaptiki, Dilbuske ularga dars berganda 2008-yilda Turkiya Xorvatiya o'yini haqida bitta fakt aytib bergan ekan. Mos tushadi shu yerga. Xorvatiya 119-daqiqada gol urganda Slaven Bilic o'yin tugagandek nishonlagan. O'yin ketyapti, gol bo'lgan va hammani tabriklab chiqqan, emotsional hushtak chalingandek tutgan o'zini va bu futbolchilarga ta'sir etgan. Ular tashlashgan o'yinni 3 daqiqada Turkiya hisobda tenglashtirib, penaltilar seriyasi yutib ketgan. Buni endi hamma biladi. Xuddi shunaqa holat tanaffusda ham, ya'ni tanaffusda ham birinchi taym yondi, ikkita bir-biri bilan haligi toshlar bir-biriga to'qnashib, uchqunlar chiqdimi? Shuni tempi ikkinchi taymda boshida bundan ham yirikroq bo'lishini menimcha murabbiylar yetkazishi kerak bo'lgan va 10 daqiqada bizni endi buni qanaqa izohlash mumkin? O'yindan tashqarida qolishimiz bu natijaga sabab bo'ldi, mening nazarim. Keyin Davro tanasini so'ramoqchi edim. Hozir o'sha Fergusonning mashhur gapi bor-ku, top klubni asosiy shartlaridan biri lider markazda bo'lish kerak, qanotda emas degan. Bizda hozir qanotda-da endi baribir. Asosiy, kecha ham asosan o'sha qanotdagi futbolchilarni
faolligi bilan markazga kirishi bilan o'sha vingerlarning harakati bilan bo'lyapti. Hatto dunyoning eng zo'r vingerlaridan biri bugungi kunda agar Vinicius deb oladigan bo'lsak, yorqin mavsum o'tkazgan bo'lsa ham, Realda markazda Modric bilan cross bordi. Ya'ni hamma u tomonga qaragani bilan mana bu tomonda asosiy ishlar pishadi ko'pinchada. Bizim kecha qarab o'tiribman, keyin o'yindan keyingi intervyularga e'tibor berdimda, oltin avlodi oldingida durdi-ku Eron terma jamoasi futbolchilari. Bu joyda hech qanaqa mubolag'a yo'q deb o'ylayman. Ular rostdan o'ylaganini gapiryapti. Ya'ni O'zbekiston terma jamoasi haqida nima o'ylayotgan bo'lsa, shuni gapiryapti. Bu kamsitish niyati ham yo'q, yoki oldingilarni alqasham niyati yo'q. Chunki Abramovning 11-yildagi tarkibi Eronga yutqizganda, Odil Ahmedov gol hisobga olinmaganda chiqib turib, Carlos Queiroz biz buyuk jamoani yutdik deganda, qanaqa qilib yutdik bilmayman deb turib hayratga tushgan. Sabab o'ylashimcha-da, misol uchun Mirjalol Qosimovdan keyin o'zi undan oldingi markazdan bo'lgan, keyin Server Jeparovning yetishib chiqishi, keyin Server biroz masalan pastlagan paytida Odil Ahmedov o'ziga yana boshqa funksiyalarni olib turib, butun lider futbolchiga aylanib ketdi-yu. Shu narsa yaqqol sezilib turib, kecha qarab turibman-da, onda-sonda Pirloga o'xshab turib, hali epizodlarda Shukurov olyapti. O'sha zo'r pas qilib berdi, boshqa qildi, lekin juda ko'p futbolchilarimiz funksional bir-biriga yaqin, hali mayda pasda yaxshi, to'pni tez-tez berishda yaxshi, butun o'ziga olishda markaz futbolchilari yo'q-da. Endi men o'ylayotganim Skandarov deylik. Skandarov shunaqa futbolchilardan biri. Lekin uni yakka kurashlardagi holatidan kelib chiqib, Kamerun bilan ham o'yinda o'ynatmadi va intervyuda ham aytib o'tdi. Buni o'zi aytdi-da Kapuka. Shuning uchun kelajakni qanaqa belgilaydi? Baribir ko'rinib turibdiki, agar markazda kreativ bo'lsa, nima uchun Ferguson shu gapni aytgan? Qanot futbolchi lider bo'lmasa, qanotda poloflank deydi-yu. Yarim imkoniyati bordi, yarmi yo'qdi va ko'proq yuguradigan futbolchilar bo'ladi. O'ta aqlli futbolchilar bo'lmaydi baribirda. Shuning uchun mana shu aqlni yetishtirib chiqarish kerakmi yoki Jamshid Iskandarov, men o'sha bundan oldingi murabbiy Abramov hayron qoyamiz-da, bir marta boshqa podkastda ham gaplashganimizda olgan Iskandarov edi. O'shanda umuman Iskandarov yo'q edi. Sani hozirku O'zbekistonning yaxshi futbolchisi bo'ldi, yaxshi o'ynadi, boshqa qildi. Lekin o'shanda Abramovdan so'ragandikda, radioga kelganda, nega oldingiz boshqa desa, boshqa kreativ yo'q degan. Ya'ni o'zbek futbolini bar yaxshi biladi. O'zbek futbolida yurgan odamku, shuni qanaqa hal qilsa bo'ladi yoki zamonaviy futbol qanotlar bilan ham uyg'unlashgan deb turib, shu yo'lda ketaveradimi? Endi mana hozir ta'kidlab o'tdingiz, o'sha markazda lider yo'q deb. Otabek Shukurov bor, liderlik qila oladi, men yo'q. Sal kreativlikni nazarda tutyapsiz. Kreativ o'ziga olish, misol uchun to'pni yo'qotib qo'ygan paytda markazdagi futbolchiga uzatishimiz kerak. Ahmedovda bor edi, mana Ahmedov uzatishardi, Qosimovda bor edi servis. Siz o'sha Realdan misol keltirdingiz, Modrić va Kroos bor deb, to'ppa to'g'ri, xuddi shu Realning markazdagi uchlik sxemasi oxirgi yillarda etalon bo'ldi-da baribir ko'p jamoalarga va hozirgi kelib Manchester Cityning o'sha Rodri, hatto Stoneslar bilan o'ynashi ham o'sha Realni haligi uchlik toza tayanchlar o'ynagani bilan bog'liqdi, yangi tendensiya. U Modrić va Kroosga erkinlikni Casemiro berardi. Kecha bizda kreativdan ko'ra Casemiro ko'proq yetishmadi. Casemiro sifat o'yinchi yetishmadi ko'proq. Va mana bu ikkita sal bo'lsa ham, chunki Hamrobekov ham, Shukurov ham vaziyat yarata oladi. Lekin ikkalasi ham Casemiro bo'lib qoldi kecha. Faqat o'sha 5 ta himoyachi bo'lish, lekin 5 ta himoyachi zamonaviy futbolda nimani nazarda tutadiki, aktiv qanotlar. Qanotlarimiz ham himoyaviy funksiyalarga e'tibor qaratish. Markaziy uchta ham aynan markaziy himoyada qolib ketishdi. Shu faqat shu narsada bizda muammo kuzatildi. Chunki o'sha Venesuelalar bilan, o'sha Rossiya bilan, o'sha Qozog'iston bilan jamoamiz shu sxema bo'yicha yana bitta tayanch himoyachi chiqqan holda Shukurov bilan Hamrobekov markazni yevorishgan. Ke Eldor ham yordam berganda juda ko'p. O'sha o'yinlarda, misol uchun Eldor deyarli qarshi hujumlarda gol urgan paytlarda har bitta o'yin o'zini voqeasiga ega-yu, lekin umumiy haligi falsafasi Katanisning, agar o'sha 5 ta himoyachi o'ynayaptimi, bitta odam chiqib turib markazga yordam beradi. Shunda oldingi chiziqqa himoyachilar ham borgan holda markazda tayanch zonasida bitta futbolchi qolgan holda mana bu ikkitasi nimadir yuzaga keltira oladi va bu ishlab keldi.
Ya ben tushundim, lekin mana misol uchun men tomoshabinman, o'tiribman. O'zbekiston terma jamoasi o'yinini ko'rayotgan paytim Eldor Shomurodovni galiyadorligiga umid bildiraman va qanotdan Masharipov nimadir qiladi deyman yoki hozir endi Oston chiqdi, Oston o'ng tomondan bo'ladi. Lekin markazdan men taxminan qanaqa o'ynashlarini bilaman-da. Misol Real bilan Juventus 18-chi 17-chi yil finalda o'ynaganda ham Dybala'ni majburan ikkita sariq, bitta sariq oldirilgandan keyin yana qo'pol o'ynash boshlaganda almashtirgan Allegri 60-chi daqiqada. Shunda Real futbolchilari bir-biriga qarab bugun yutdik deyishgan ekan. Chunki yagona kreativ, yagona o'yinni o'zgartirish mumkin bo'lgan kutilmagan vaziyatlarni yuzaga keltiradigan futbolchi Dybala bo'lgan. Qolgani o'zini aniq funksiyasiga ega plankasi bor. Shu yo'q bo'lyapti. Faqatgina men o'zbek futbolidami, o'shandan kelib chiqyapman. Oxirgi payt faqat Iskandarovdagini shu narsani ko'ryapman. Ya'ni to'pni Iskandarovga oshirganda nimadir qilib o'zi bu paydo bo'lmaydi. Endi xolisi olamiz, biz Shukurov, mana shuni shukur. Masalan, Fayzullayev ham shu funksiyaga keyin o'tib oldi-yu, hali maydonga tushganda dastlab qanotda o'ynadi, keyin menimcha Erkinov tushgandan keyin u ortga hujum ortiga o'tib oldi-yu. Fayzullayevda ham bor shu narsa, lekin umumiy biz familiyalar shartli-da, mana Masharipov deyapmiz, Eldor deyapmiz, biz hammasini qanaqa o'ynashini bilamiz, boshqalamiz. Lekin haligi aytilgandek bo'lajak muhimroq kafa tan olish kerak. Bu rasmiy musobaqa o'zimiz o'tkazdik, g'alaba qozonishni istadik, lekin imkon bo'lgani yo'q. Lekin hali bu qo'rqinchli mag'lubiyat emas. Hali jahon chempionati saralashi bor, Osiyo kubogi bor va o'shalarda biz afsus chekmasligimiz uchun qurollarimiz ko'paytirish nuqtai nazaridan aytamiz. Degani, Eron terma jamoasi futbolchisi ham gapiryapti, murabbiyi ham gapiryapti. Oldinida oltin avlodi degani va shuni nazarda tutyapti deb o'ylaymiz. Chunki markazdagi futbolchilar juda katta ko'rinadi. Ular ko'p ishni bajarayotgandek bo'ladi va ko'p muammolarni yopadi. Bu yerda ozgina kontekstdan sallaha olingan joyi ham bor. Ya'ni u yerda fikr shunday, to'liq fikr shunday bo'lganki, biz O'zbekistonga qarshi, o'sha oltin avlodiga qarshi o'ynaganimizda ham qiynalganmiz va mana bu avlod ham shu avlodga kutilyapti degan. Kutilyapti. Ya'ni bu avlod ham o'sha darajaga yetishi mumkin. Biz bugun buni ko'rdik degan javob bo'lgan. Endi to'g'ri Jeparovlar kreativ edi. Bari markazda kreativlik odilku, umuman har bir pozitsiyada masalani hal qila olardi. Va o'sha paytda Yevropa futbolida ham hali o'sha 10-chi raqamlarning statusi anchagina yuqori edi-da, bu Pirlolar yoki anaqalar. Misol Isko Realga kreativlik uchun chaqirilgan-ku, lekin keyinchalik zaxirada o'tirib qolgan. Sxema o'zgarib ketgandi. O'zbekiston terma jamoasida ham Jamshid Iskandarovga 100% kreativlik bo'yicha ishonch bor va oldingi yig'inlarga chaqirilmagan bo'lsa, bu yig'inda hatto bitta o'yinda sardor bo'lib tushdi hamda. Ya'ni unga ishonch ortgan, uni imkoniyatlarini tushundi oxiri Katanis ham yordamchilari ham uni talantini hozir 100% tushunib yetishdi. Lekin mana boya savol berdingiz, o'zi biz qanaqa futbol ko'rsatmoqchimiz. Men shu narsani tushundimki, shaxsan kuzatib, Katanis moslashuvchan. Raqibga qarab, o'yinning holatiga qarab, darajasiga qarab o'zgartiradi. Va joy kelsa Iskandarov asosiy playmaker sifatida tushadi ham maydonga. Ikkita hujumchi bilan o'ynagan. Shuncha orif aytdi-da boya. Agar u maydonda bo'lganida, maydon chetida bo'lganida, ikkinchi bo'limda butunlay boshqa narsa bo'lib ketishi mumkin. Chunki ko'rib turgan odam boshqada, hali futbolchilar bilan birga yashaydi-yu maydon chetida. Lekin uyda televizor ko'rib turib, qo'ng'iroq qilishi boshqa narsa. Chunki haligi A-plan, mana aytilgandek, tashqaridan qaraganda ham bu endi bunga daho bo'lish shart emas. Raqib murabbiyi ham Masharipovni ham imkoniyatlarini biladi, Eldorning imkoniyatlarini biladi. Shuning uchun agar buni zararsizlantira olishgandan keyin bizga o'sha o'rtadagi futbolchi kerak edi. Bu shartli deylik Iskandarov bo'ladimi, Abdullayev bo'ladimi, bilmadim kim bo'ladi, bu farqi yo'q. O'sha nuqtada siz aytganingizdek Shukurov va Hamrobekov ikkita Kazimiro bo'lib beraversin. Ular men hurmat saqlagan holda aytaman, ulardagi kreativ darajasi va stopperlik darajasi agar solishtiradigan bo'lsa, stopperlik ko'proq Shukurovda mening nazarimda shunaqa ko'rinadi. U Turkiya chempionatida ham to'xtatish funksiyalari bilan o'ynayapti. Uni yelkasida shu, uni masalan, hattoki agar taqqoslaydigan bo'lsak, endi hozir terma jamoaga yosh e'tibori bilan ham chaqirilmayapti-yu, Abramov ham oxirigacha chaqirdi, masabli ko'ra keyin chaqirdi. Tufla To'rayev misol uchun bog'lash masalalarida metr deyishadi-da, Neftchida o'ynayotgan payti ham boshqalarda shu narsa ozgina yetishmadi. Kecha markazda 16-nomer Izzatullohimi
erkin o'ynagan, bu bosh bilan o'ynamaslik kerak edi. Biz futbolchilar uni ezib, yanchib tashlab, qanaqadir 70-chi daqiqalarga chiqarib ketqizib olishdi. Bu borada men juda bizning futbolchilarimizga respekt degan bo'lardim. Haligi mana ko'ryapmiz, raqib juda agressiv, hali provokatsion qilyapti. Shuni o'ziga ko'zgu tutib shunaqa o'ynasak ham bo'lardi. Masalan, bir yondi-yu, keyin o'zini bosib oldi, to'xtadi-yu. Shu ma'noda futbolchilarimiz baribir yani anti-futbolga o'tishman. Endi hisoban bunga imkon bermasdi-yu, lekin oxirida haligi futbolchini yotib olishi endi xunuk-ku, juda xunuk. Hali Eron bunaqa yutgandan ko'ra, masalan, shunaqa yutgan O'zbekiston natija bo'lsa 1-0 ga biz shunaqa yutadimi? Tanlash kerak bo'lganda men bunaqa yutishni tanlamagan bo'lardim. Ha, Eron haligi super o'ynab yutmadi-da, masalan, kecha. Mana shu shuni davomi sifatida aytish mumkin, rostdan ham Katanisning yo'qligini hamma sezdi. Bu faqat maydondagi futbolchilar yoki o'yinga ta'sir o'tkazishi. Bo'lmagani ham yaxshi bu. Sezdirish ham bor-ku, shu gaplar gapirilyapti-da, murabbiy haqida mana shunaqa gaplarni gapirishga sabab bo'lyapti-da, odam yo'qligida bilinadi-yu. To'g'ri. Mana keyingi musobaqalarda qattiqroq bu narsaga e'tibor qaratiladi, yaxshiroq dorilar ichadi. Status uni darajasini chetdagilar ham his qilardi, faqat futbolchi maydonda o'ynayotganlar emas. Butun kollektiv. Buni hakam ham his qilardi. Buni raqib murabbiy ham his qilardi. Hammaga ta'siri bor edi. Juda ham keng edi ta'sir doirasi. U o'sha endi ozgina jahldorroq ko'rinadi, ozgina haligi do'qur berishi mumkin, lekin haligi Katanits ekanligiga ko'taradi ba'zi joylarni hakam, chunki hakam ko'rdi-ku qanaqa ishlaganini o'sha kuni. Joy qaysidir joyda unga ham ta'sir qilish imkoniyati bor edi. Va tanaffus haqida endi birinchi taym biz sharhlovchi kabinkasi deydik, bilmaymiz nima bo'lganini. Lekin mani tasavvurimda birinchi taym O'zbekiston yaxshi o'tkazdi, baribir vaziyatlar yaratdi. Eronga boshida Eron bitta hujumda aktivlik ko'rsatdi, keyin u yog'iga taxminan 25-chi daqiqadan u yog'iga Eron hujumga o'tmadi ham deyarli va buni murabbiylar inobatga oldi. Normal o'ynayapti tarkib, gol o'tkazmadik. Urush uchun imkoniyatlarimiz bo'ldi. Ikkinchi taymda taxminan shunday boshlaymiz, gol uramiz va natijaga erishamiz degan narsa bilan haligi ishlab turgan mexanizmi 0-0 da juda ham kuchli raqibga qarshi uncha murabbiy o'zgartirmaydi. Hatto Gvardiola ham misolijon haligi normal o'ynab turganda Realga qarshi o'zgarishsiz tugatdi uchrashuvni. Shunaqa joylari bo'ladi, murabbiy buzib qo'yishni o'ylaydi-da baribir. U yog'iga ta'sir qilishi 70-chi daqiqadan boshladi. Qachonki asosiy tarkibdagilar sekin ulgurmay qolishni boshlagan paytda, endi mana chetdan qarab kuzatuvlarim shunday bo'ldiki, endi bu yerda tanaffusdan keyingi tezkor kiritilgan gol bor-da, biz hali ikkinchi 46-chi daqiqadan kiritib o'zgartirish kiritish kerak demayapman men masalan. Men goldan keyin o'zgartirish darhol kiritilish kerak edi deb o'ylayman. Biroz kechikkandek ko'rindi va biroz hali kutilgan o'zgarishlar bo'lmagandek ko'rindi. Masalan, o'sha Abbos tushdi, keyin Abbos biroz yaxshi, ya'ni nisbatan olgan bo'lsa yaxshi qo'shildi, keyin u joyini o'zgartirishga to'g'ri keldi, ya'ni holatni o'zgartirib oldi. Ya'ni Iskandarov ham babi tushgani yo'q o'sha kerak kutilgan holatda. Shuning uchun men o'ylaymanki, mana shunda Katanisni ko'rinyapti va haligi xarlaka aytgan uni mavqeini tushunib olishimiz uchun ham va bundan tashqari hali Katanis o'zi duch kelishi mumkin bo'ldi. Hali ko'ryapti-ku u ham, masofadan bo'lsa ham ko'ryapti. Demak, mana bitta eng yaxshi futbolchimizni zararsizlantiryapti, Masharipovni. Demak, qissa bo'ladigan ish. Ya'ni istalgan raqib ko'radi Masharipovga, demak, mana bunday qattiq futbol taklif etilsa, biroz agressiya ko'rsatib, provokatsiya qilinsa, u biroz kayfiyatni yo'qotishi mumkin-da. Ya'ni shunaqa bo'lishi mumkin. Masalan, 10 tadan balki 2 3tasi o'xshab qolishi mumkin. Shunaqa o'ynalsa, ikkinchi variant nima bo'ladi bizda? Oston o'tib ketyapti, lekin Oston gol urishda qiynalyapti, nishonda qiynalyapti. Xo'p, 3-chi variant nima bo'ladi? Shunaqalarni ko'rib olish uchun kafe kerak edi. Men o'ylaymanki, zo'r bo'ldi bu. Biz hali 4 3ta deyotgandik-ku finalgacha. 4ta o'yin uslubini ko'rdik men nazarimda. 4ta birinchi turda boshqacha, ikkinchi turda boshqacha, 3-chi tur va 3-chi tur o'zida 2ta Tojikistonga qarshi 2ta jamoamizni ko'rdik. Shuning uchun kafe haligi umumiy ko'p ozuqa berdi deb o'ylayman men. Hali xulosalar uchun emotsiyalardan tashqari va Oston O'runovga ham juda katta saboq bo'ldi. Hozir bilmayapmizda. Masalan, uchun Eron terma jamoasi Eldor Shomurodov bilan kim edi? Jaloliddin Masharipovni ushlaganligi uchun ochildi tomondan ochilib ketib qoldimi yoki bu bizning murabbiylarning ishimidi degan narsa bordi. Buni bilolmaymiz. Agar o'zlari aytmasa, ikkita tomon ham o'zini da'vo qilib turishi mumkin. Oston endi tushundiki, haligi Van Dijkni mashhur ishini aytishadi-yu, ikkita himoyachidan bittasini tanlagan-ku. Hozir Eron tanlagan ham bo'lishi mumkin-da, misol uchun Eldor Shomurodov shu vaziyatda gol urishi mumkin edi. Biz ishonch hosil qildik-da, o'sha hakam kuchli chalib yubormaganda birga-bir ketib qolishi mumkin bo'lganda.
100% gol deb turibmiz. U Eldor chunki, u Eldor Galiado. Va Masharipov ham o'sha joyda bo'lsa, ko'p ehtimol gol uradi deb o'ylaymiz. Oston uchun bu uchrashuv boshqalarga qaraganda ko'proq saboq bo'ldi kelajak uchun. Ya'ni shuncha vaziyat ko'rinishda hali Lukaku finalda zo'r qo'shildi, zo'r o'yinga sifat berdi va bitta memga sabab bo'lib qoldi-ku. Yo'lga tushib qo'ygan uchun. Bu ham endi hozir mem bo'lmasa ham super imkoniyatni 3ta harakati bilan yo'qqa chiqardi. Ayniqsa hali ya'ni o'zi oldinga chiqib ketganda biroz cho'zib yuborgan lahzasi. Bu mentalda. Shuni misol uchun Azmun jamoani lider futbolchisiga hudud ochib zarba yo'llashga bir marta imkoniyat berishyapti, uryapti. Chunki u Azmun. Bizda Eldor Shomurodovga bitta berildi, to'g'ri bosh bilan urilgani, hakamlar xatoga yo'l qo'yishdi, aslida gol urganda hisobga olinish kerak edi. Shuning uchun Ostonni o'sishi uchun ham zo'r uchrashuv bo'ldi. Katanes o'zligini, o'zini tanib oldi, ya'ni qanchalik ta'sir borligini hamma gapiryapti. Va boshqa futbolchilarga qaraganda keyingi o'yinlarda endi Ostonni biroz qo'rqitishdi, zo'r pas berdi. Endi o'zini funksiyasi penaltida aldiydi-yu. Darvoza bo'lmadi. Shunaqa darajada aldi. Hali Bellga o'xshataman Ostonni. Jismoniy ko'rsatkichlari ham 11 mil bo'ldi. Hali o'zini tutishi ham maydonda, ayniqsa mana shu finaldagi o'yinlari Bell Ronaldo ura olmadi. Shu vaziyatda. Eng qizig'i o'sha birinchi taymni eng zo'r o'tkazgan Oston Urunov o'sha bitta epizoddan foydalana olmagach eng qattiq tanqid ostida qolgan. Bu tanqidlar muxlislarni nazarda tutyapsa, to'g'rimi? Albatta. Men mana shunday qarayman-da, masalan, O'zbekiston terma jamoasi, milliy jamoamiz, kattalar ayniqsa yurakka yaqin olinadigan o'yinlar. Mana shu mavzuga to'xtalishni juda istagan bo'lardim. Xatolar. Mana ko'ryapmiz, final-ku, finallarda bizni hali yoqimsiz tajribalarimiz bor. Imkoniyatni so'nggi daqiqalarda bitta to'p farq bilan yutqazib qo'yamiz. Nuqul mana shu Eronga yoki Arab mamlakatlariga, Saudiyaga. Bu endi muxlislarimizda shunday bir kayfiyatni shakllantirgan. Tabiiy deb qabul qilish mumkin, lekin men muxlislarimizdan ham so'ragan bo'lardim. Mana professionalroq haligi musobaqani qiymati, o'yinni tasviridan kelib chiqib yondashdim. Har gal haligi bir xil shtamp e'tirozlar ba'zida o'rinsiz ham. Endi bo'ladi. Bu bo'ladi. Lekin men o'zi buni aytganimda haligi ba'zi auditoriya shu qismini, ya'ni o'ylab ko'rishga moyil bo'lgan qismini nazarda tutib aytayapman-da. Bor bunday auditoriya ham. Ham bir hozir auditoriya keskin ikkiga bo'lingan. Hali ikki radikal tomonga bo'lingandi. Men o'sha kuni sharhlab o'tirman, juda ko'pchilik SMS yozadi, endi hammamizga yozishadi-yu. Ba'zi muxlislar ikkita odam yozdi, bu yerdan uchta odam yozdi. Tinmasdan tanqid qilinglar, aka, juda himoya qilyapsizlar degan ma'noda yozdi. Ya'ni oqlayapsizlar. Yana bitta kelyapti, aka, mana shu hakamning xatosini ko'proq gapiringlar. Bu yerda bizni futbolchilar borini berdi. Shu o'zi asosiy vaziyat edi deb turib, mutlaq himoya qilayotgan tomon bor. Himoya qilayotgan tomonning asosiy sababi asosiy ko'rgan narsasi o'yin o'zi. Ya'ni o'yindan kelib chiqadigan bo'lsak, O'zbekistonni Eron bilan o'tkazgan o'yinlarning ichidagi ikkinchi o'rindagi o'yin, birinchisi albatta o'sha Abramov bilan. Yo, o'sha o'yin ham, o'sha Baqoyev urgan o'yinda ham borku, biz qarshi hujumda o'ynab, sal boshqacharoq o'ynaymiz. Yaponiyani ham yutgan o'yinimiz borku, hali kim edi, vafot etib ketgan Shadri gol urgan o'yinda ham biz juda ko'p vaziyatlarni darvozabon qaytargan, ura olmagan Yaponiya. Butun o'yinni eslaydigan bo'lsangiz, biz o'yinni esdan chiqarib qo'yamiz, natija turaveradi xayolimizda. Mana bu o'yin o'sha Abrafning 0-1 hisob yutqazgan o'yindan keyingi o'rinda turadi. Balkim Eronning ham qanaqadir Keyrushdan keyingi kichik inqirozi ham sabab bo'lsa kerak. Ha, ya'ni o'sha men Erondan uncha oldingidek qo'rqish yo'q. Ha, bali masalan biz ham aytishimiz mumkin edi-da, biz ham oltin avlod bilan o'ynab bo'lganmiz Eronni deyishga haqqimiz bor edi. Bu oltin avlod emas, masalan. Hujum ham kuchli ko'rinishi mumkin. Azmun Tarimiy Portugal chempion to'plar, lekin haligi butun balanslangan Erondek ko'rinmadi menga. Balki bitta uchrashuv finalga shunaqa yondashgandir, bilmadim. Endi buni aniq aytishimiz uchun biz sikl ko'rishimiz kerak. Bu o'yinda Jahon Baxsh ham o'ynamadi-yu, o'tgan uchrashuvda o'ynagan ekan. Shu nuqtai nazardan haligi uchta bo'lsa yomon bo'ldi. Fikrlashga tahlilga ko'proq chaqirgan bo'lardim-da, hali bunaqa Ostonni memga aylantirib yuborish yoki kimnidir aylantirib yuborish bu tanqid emas, buni aytish kerak. Biz tanqid degan so'zni o'zi noto'g'ri tushunamiz-da, endi ochiqini aytish kerak. Tanqid emas bu. Bu munosabat bildirish, ha, lekin tanqid emas. Shuning uchun O'zbekiston terma jamoasi mana biz o'zi naqdi. Ha, yo'q, biz o'zi mana deyarli yarim soatdan ko'p vaqtdan birorta futbolchini Ostondan boshqa maqtamadik. Masharipov mana aytayapmiz, yaxshi uni yopishdi deyapmiz, Eldorni yopishdi deyapmiz. Mana maqtamayapmiz. Lekin shu bilan birgalikda futbolchi harakat qilganini, hali siz aytganingizdek Eronga qarshi o'yinlarimiz ichida ikkitasidan bittasi bo'lganini ham aytish kerak.
Hali bütün oyunu çıkmadan bo'lganda buni ham aytardi. Yani shu ma'noni nazarda tutyapman. Bu kerak, bu auditoriya bilan biroz bu ma'noda ishlash kerak deb o'ylayman. Juda ko'p muxlislar keyin o'sha hakamning epizodini tahlil qilishni so'rashdi. Endi ko'p resurslarni ko'rib chiqdim, o'zim ham mutaxassislar bilan gaplashdim. Bu yerda gaplashishning hojati yo'q, hamma bir ovozdan 100% hakam o'sha yerda xatoga yo'l qo'ygan. Chalvordi-da. Agar misol uchun qarab turgandi-da, men keyin e'tibor berdim. Qarab turibdi, haligi turtildi, yiqildi, yiqilib o'rnidan turdi. Uzatib yubordi-da, o'sha uzatdi-ku degan narsani his qilmadi-da, o'sha his qilish shu joyda bo'ldi. Va bu yoqiga qaramasdan turib qushdan chaldi-da va Eronda istalgan futbolchisi haqqi bor. Qushdan chaldiz, biz to'xtaymiz dedi. To'xtadi. Ya'ni Eldor bilan kurashayotgan himoyachi ham bu to'xtagandek bo'ldi. Asli aldandi o'zi. Eldor chiroyli aldab o'tib ketdi. Men to'xtagan sezman. Chindan o'zi hakam mana shu his qila olish hakamning bir vazifasi-ku. Mana futbolchi to'pni his qila olish kerak, maydonni his qila olish kerak. Bu unga yuklatilgan vazifalardan bittasi. Haligi qo'shimcha funksiyasi emas, bu unga majburan berilgan vazifasi. Hakam ham shuni his qilish kerak edi, qo'shilaman. Yaqinda Liverpoolni qaysidir o'yinda ko'rgandim. Xuddi shunaqa vaziyatda darvozabon Alisinga bundan battar turtib yuborishdi, uzatdi. Nima qildi? O'sha vaziyat gol bilan tugadi. Keyin borib turib sariq kartochka berdi, dedi hakam. Bunaqa vaziyatlar juda ham ko'p jahon futbolida. Endi kitobida deb turib oqlasa ham bo'ladi. Hozir turib olib, misol uchun ko'rdi, turtib o'sha joyda shunday chalsa bo'ladi. Darvozabon yetildi, ha. Lekin endi ko'rib turibdi, maqsadni hisobga olish kerak. Maqsad u shoshib yiqilayotgan paytda ham uzatyaptimi? Yo'q, o'zi qoida ham, qoidada ham bor ekan. Misol faul ishlatib bo'lingandan keyin to'p qolsa, hujum qilayotgan jamoa vakilida qoida bo'yicha o'yinni davom ettirish mumkin. Men unda havoda edi to'p. Havoda. Qayerga borishi aniq edi lekin. Ha, qarshi hujum edi. Men biz hakam misol uchun bizga nisbatan anti boshqardi demayman. Hatto ko'p. Chunki keyinroq ko'rib chiqdim, haligi ofsayd bo'lmagan ham bo'lishi mumkin. Oyoq sal shu vaziyat. Bu yerda turgan ekan. Bizga urilgan gol bor-u, birinchisi. VAR. Biz aniq VAR bo'lganda hozir hisobga olmasdi dedik, hisobga ham olishmadi. Lekin oyoq ko'pincha esdan chiqib qoladi-ku. Yelka, parallel tortib, boshqa qilib Twitterlarda ko'rdim-da, chizib, haligi ozgina chizmachilikdan xabari borlar. Shuni o'zi ofsayd yo'q edi deyishdi. Ya'ni yo'q bo'lishi mumkin edi. Yo'q bo'lishi mumkin, ehtimoli bor. Lekin Eldornikida aniq yo'q edi. Ha. Unda keyin bayroqcha ko'tardi lekin. Masalan, Eldor gol urib qo'ygan paytda ehtimol hisobga olib yuborish ham mumkin edi. Endi to'g'ri, masalan, bu kafa turnir uchun ham tajriba bo'ladi. Ochig'ini aytish kerak, hakamlik, final hakamligi, masalan, bemalol Qirg'izistondan hakam yoki bilmadim endi. Tayyorlash mumkin. Variantlarni endi hamma uchun tajriba bo'ladi. Kaf agar davom etadigan bo'lsa, menimcha davom etsa kerak. Bu ma'noda ham bitta tajriba bo'ldi. Tajriba bo'ldi, keyin o'yindan keyingi matbuot anjumanida o'sha Vlado Radmanovich, Katanisning yordamchisi aytdiki, lekin buna havoda 12 kun ichidami 13 kun ichida 4 ta o'yin o'tkazish bizga sal qiyinchilik tug'dirdi. Ya'ni jismoniy holat bo'yicha ham Eron bizdan yaxshiroq edi degan narsani ham tan olib aytdi. Balki rostdan ham o'sha so'nggi daqiqalarda biz maksimal bosim qilish uchun jismoni qiynalgandirmiz. Ha, darvoqa mana shunga bitta aytilmagan fikr. Mana Oston birinchi taymda zo'r o'ynagan bo'lsa, ikkinchi taym, ikkinchi qismida ayniqsa gol o'tkazib yuborganimizdan keyin u ham ko'p uzilib qoldi. Almashdi ham joy. Almashdi ham joy. Ya'ni unda ham jismoniy bor edi, ya'ni katta vazifani bajardi. Haligi yana bitta ko'rib chiqishimiz kerak bo'lgan nuqta shu baribir. Ya'ni bu jismoniy holat butun boshqa o'yinlarda yaxshi ko'rinayotgandi. Eronga qarshi uchrashuvda esa to'g'ri e'tirof. Keyin himoya chizig'i vakillari mana shu 46-chi daqiqada zarba bo'ldi. 48-chi daqiqada gol bo'lgandagi sarosima bor-u. G'alati ko'rindi. Mana shunda Eron ko'z urishtirishda yutib oladi-yu jangchilar. Shunaqa yutib oldi deb o'ylayman. O'sha 3-4 daqiqa ichida klass bilindi, kattaligi bilindi va ozgina raqibni cho'chiyotganini, cho'chishdan bo'ladi. Bu narsalar tepib yubor, hatto oddiy vaziyatdan ham tepib yuborishmayapti-da himoyachi. Shuni ham sababini ham ko'rish kerak edi. Menimcha Katanis bu narsalarni o'z hali daftar to'lib ketgan bo'lsa kerak yozib. Keyin yana bitta narsa e'tirof etildi mutaxassislar tomonidan. Bu azmunni to'psiz o'ynash va maydonni o'sha skaner qilish xususiyati. U misol uchun keyin haligi kurashda qatnashmadi. Hamma maqtayotgan vaziyati bor-ku, o'sha g'ir tayyorligi edi. Chunki Eldor nimandir tushuntirishga bordi-da, borib turib to'pimni qilib turdi-ku. Keyin Eldor ko'rib unga musiqalar qo'yib, hozir umuman boshqacha talqinda
do'stlik, og'ir paytlarimda eslaysan degan ma'noda qo'shiq bilan qo'yishyapti. Unaqa emas edi. Chunki kirishib turgandik-ku o'sha joyda Masharifga nisbatan qo'pollik ishlatishdi. Yo'q, Abdullayevga nisbatan ishlatishdi. Chunki Davron aytdi-da, ishqilib sobiz jiddiy qo'pollik edi. Jiddiy qo'pollik edi. Shunda borib nimanidir tushuntirayotgandi. O'sha payt kelib turib, hali do'stligidan foydalanganday bo'ldi. O'zi pozitiv bola, to'g'ri. Ali quvnoqligi bor, bir soat rasmga tushdi deyishdi. Lekin mana shu detallar bo'lgan. Italiya bilan Ispaniyada keldingni yutib olgan-ku, qani Albani quchoqlab. O'shanda yutib olgan-da penaltilar seriyasida. Mana shunaqa epizodlarda ham qani ko'p ko'rganlar, ko'proq hali o'zi ham aytdi-yu, bu futbolning bir qismi, ayyorlik. Jahon chempionatini ko'rgan bolalar baribir. Jahon chempionatini jahon chempionatini boshqacha qilib ko'rsa ham bo'ladi, oxirgi. Yo, yo, hamma narsani ishlatib ko'radi. Yo, shunaqa qisib qilib yetishi mumkin jahon chempionatiga. Men bitta narsa aytaman, hozir shu yerda agar ma'ruda bo'lsa, 2003-yili Bektera Sasana bilan o'ynagan Kvartakor. O'shanda Serbiya Jeparov endi chiqqan paytlari hali juda nozik o'ynab qo'yadi. Jalilov edi bosh murabbiy, adashmasam. Shunda aeroport turdik, ot kommentator kelgin dedi. Kelgandanda serverga gapirib turgan ekan. Shu joyda men endi sharhlaganman, ko'rganman-ku baribir. So'rab turibdi endi, ko'rding? Bir joyda yiqildi, yiqitishdi, server o'zidan qo'shmadi-da. Shu joyda Nargi jamoa qilyapti shu ishni, bekor joylarda yiqilyapti, jarima zarbasidan gol urdi, lekin server yiqilmadi. Shunda nima qilish kerak edi dedi. Men endi tushundim, chunki sharhda ham esimda gapirganman-da. Yo'q, penalti berishi mumkin yoki nimadir bo'lishi mumkin. Shu narsalarni murabbiylar o'rgatib boradi futbolchilarga. Mana yosh futbolchi Genrixga o'rgatish kerak bo'lmagan. Genrix bu bilan tug'ilgan. Bu naqa narsalardan azmun tugul boshqalarini ham qo'shsa ham bo'ladigan hammasini ishlatganda, buni ham ishlatish kerak baribir. Men Eron terma jamoasi futbolchilarining fikriga qo'shilaman mana shu masalada. Biz agar yutib turganimizda xuddi shu yo'sinda, ya'ni yotib olishdan tashqari, yotib olish men ham oqlamayman. Men bir xunuv chiqdi. Qolgan hamma ishlar bor-ku. Bajarilganda men klass o'yinni cho'zdik dedim. Mana 5 daqiqani pufey qilib yo'q qilib yubordik dedim-da. Lekin u 5 daqiqani ular mana shu bitta kanoningni yotib olishdi. Bizda bo'lmagandi bunaqa. Ya'ni bizni Eronda bu bo'lgan yillar davomida mental hali biz endi 30 yillik futbolimizda vaqt cho'zib biror o'yinda natijaga erishganmizmi o'zi? Misolchi. Bo'lmagan. Yo'q, bizni tabiatimizda ham bunaqa yo'q. Yo'qda, shunisi bor-da, ya'ni futbolchilarga qavga tushmaydi. Yo'q, o'sha haligi chegaradan o'tgan qizil chiroqdan o'tganini aytmayapman, menga yoqmadi. Lekin elementar ta'sir qilishda bor, boshqalar bor, xarakterga rol o'ynash bor. Biz saladan yuqoridamiz, tepamiz deb turib qo'rqmasligini ko'rsatishda bo'lish kerak deb o'ylayapman. Aslasi bu zaiflik. Men shuna. O'shanda oltin avlod deb bugungilarni ham aytardi. Xullas, o'sha azmo haqida gapirayotgandim. Pozitsion jihatdan joy tanlash, bo'shliqlardan foydalanish, chunki gol urilgan epizodda ham u o'zini doimiy pozitsiyasida emas edi. Haligi qaytgan to'pni qabul qiladigan pozitsiyada edi. Endi Xabi Alonso. Va u deyarli pressingda ham uncha ishtirok etmadi. Azmun go'yo yo'q edi ko'p epizodlarda, lekin eng kerakli epizodlarda paydo bo'ldi va o'sha hisoblanmagan golni ham urdi, hisoblangan golni ham urdi. Ya'ni haligi Messini aytamiz-u, u birinchi maydonga tushadi, ko'rib chiqadi, kim qayerda joylashgan, qaysi raqib qanaqa o'ynayapti. O'sha narsa Azmunda De Bruyneda ham bor. Azmunda ham bor ekanki, mutaxassis. Shomurodovda ham bor edi. Shomurodovda kecha ko'p funksiya bo'lib, boshqa vazifalar ko'p. Benzemaga aylanib qoldi bor-u, orqaga ham o'tyapti, chunki majbur bo'ldi. O'sha boyagi mavzu, o'sha markazdagi o'ta kreativ haligi Eldor darajasida shunga loyiq bir munosabat qilib beradigan futbolchi yo'qligi uchun ham Eldor qaytdi-da. Eldorga Sardorga u Tarimiy zo'r o'ynab berdi-da orqada. Tarimiyni 3 marta, 4 marta shuna to'pdan uzib oyog'ini qo'yishi va unga nisbatan qo'pollik ishlatishlarini men endi shoh asar deyman-da. 2 daqiqadan 3 daqiqadan bitta shu Tarimiyga nisbatan ishlatgan qo'pollik bilan o'tkazib yubordik-da. Shunaqa klass endi sharhda ham. Buni biladi, sharhda ham aytadi shekilli. Keyin ochilishi menimcha yangi orttirgan hunari uni hozir Real Madridga ham olib kelinishi taxmin qilinayotgan murabbiyning qo'l ostida o'ynayapti. Hozir Bundesligada shunaqa futbolchilar faqat ochilishi bilan to'p qabul qilgisi kelmaydi, xavers. Hozir qiziq bir xabar chiqdi, endi bizga ham baribir aloqasi bor. Saudiya Arabistoni jahon chempionatiga da'vogarlik qilishdan chetga chiqayotgan emish. Chetga chiqmoqchi emish. Kutilmagan xabar bo'lmasa nega shuncha shu ayolga bo'lsa kerak.
Hem ayarlı ya. Peki tüyen tohtat koyup şehirde. Kızlık. Hop, anca gaplaştık. Sulh de. Değerli 50 dakika gaplaştık. Tüyen tohtat geldik. Bana şu Uzbekistan yorumu hakkında. Hulasalar var mı yok? Benim için çok hulasamış. Hemen hulasana ibaret oldu şu. Ha, hulasalar çıkarıldı. Albatta toluk detallara geç gaplaştık. Hareket kıldık. Çünkü bu şüphesiz haftanın merkezi uçraşı. Merkezi uçraşıydı. Ve eng zo'r foydasi bo'ladi bu o'yinni qachonki biz mana shu mag'lubiyatdan hamma kerakli xulosani chiqarib, kamchiliklarimizni o'rganib chiqib, yanada kuchliroq bo'lib qaytsak. Chunki bu jamoada ko'ryapmizki, potensial bor. Oldingi o'sha o'rtoqlik o'yinlarida ham ancha kuchli terma jamoalar bilan ko'rdik. O'sha kuchliroq atletik jihatdan jang qiladigan jamoalar bilan ham ko'rdik. Endi mana bunday taktik kurashda ham, mana bunday joy kelganda o'sha qizil chiziqdan u yog'iga o'tishlarda ham yoki bo'lmasa keskin o'yinda burilish yasash nuqtai nazaridan ham o'sishga erishsak, o'ylaymanki, yaqin turgan yirik musobaqalarda terma jamoamiz yaxshi natija qayd etadi. Chunki Osiyo chempionatiga oz fursat qolyapti. Jahon chempionati saralashi endi to'g'ri bu bosqich juda ham bir murakkab kechmasligi mumkin, lekin shu bosqichda qoqilganimiz avvalgi saralash bahslarida bizga baribir xushyorroq bo'lishni o'rgatdi. Keyingi mavzularga o'tishimiz mumkin. Undan oldin mana shu haqda qisqa so'ramoqchi edim. Hozir hali rasman bu xabar tasdiqlanmadi-yu. Bu nima? Qayerdan bunday savolga? Kontekst ko'rish kerak menimcha. Ochig'i juda hali siz o'zingiz aytdingiz-ku, kutilmagan xabar, chunki Saudiya shuncha harakatni shuncha futbolchilarni u yerga buyuk ko'chishi shu. O'zi aslida jahon chempionati ham o'z katta loyihani bir qismi o'zi. Saudiyani modernizatsiya qilish. Butunlay boshqa yo'lda ketyapti. Shuning uchun shuni bir chetga surib turishimiz mumkin vaqtincha deyotgan, lekin futbolni rivojlantirish ham mumkin, chunki e'tibor bo'ladi baribir. Ligasini sotib olish mumkin. Hozir Chelsea'ni ustidan UEFA'ga yozib berishdi bor-ku. Ko'rib chiqinglar bularni. Men hamma futbolchi Saudiyaga ketib qolyapti. Bu aldi boshlanadigan jamoalar ketib qolyapti deb. Kante ham ketdi, Ziyech ham ketdi, Mendy ham ketdi. Qiziq bo'lyapti. Keyin Wolverhamptonni ham aytishgan, Neves ham ketibdi-yu, Al-Nassr ham. Endi bilmadim, bunaqa ko'chishlar bo'lmaganmi? Bu fake ham bo'lishi mumkin balki. Fake bo'lishi ham mumkin. O'sha rasmiy resurslarda tasdiqlanganini ko'rmadim. Shunchaki bir nechta saytlar yozib chiqishgani uchun bu savol. Ronaldo Newcastle'ga qaytayotgan bo'lishi mumkin. Bu ha ijara asosida qaytish ham mumkin balki. Ronaldo bilan Messi ijaraga qaytadi deb o'tib ketamiz shekilli bor-ku. Keta qolmadi bor-ku. Shundan eshigini yopib, yana mo'raliydigan odamlar bo'ladi. Bular yana qiziq tomoni, hozir bittasi Saudiyaga o'tdi, bittasi AQSh chempionatiga o'tdi. Bir-biriga umuman aloqasi yo'q ikkita ligani ham hozir sekin raqobatchiga aylantirib qo'yyapti-da. MLS yulduzlarini yana chaqirishni boshladi. Hamma o'zini tanishdan chaqiryapti-da. Hozir bahs boshlanib ketdiki, qaysi liga kuchliroq, Saudiya yoki MLS? Bu hech qachon solishtirilmagan. Yevropa kulib o'tiribdi bir chekkada. Hech qachon solishtirilmagan ikkita chempionat hozir nega solishtirilyapti? Hech qanday mazmuni yo'q. Yo'q, shunchaki mana shu ikkita yulduz o'tgani uchun. O'xshash harakatlari ham o'xshashdi. Misol uchun Inter Miami Beckhamdan boshqa figura yo'q edi. Bir normal bo'lmagan, hatto endi stadioni ham qurilayotgan ekan. Bitta Iguain borganidan hech narsa o'zgarmagan. So'nggi o'rinlarda zo'rg'i yurib, shunaqa jamoaga Messi kelyapti. O'zi qoida bo'yicha shunaqa bo'lmasa. Bu yerda boshqa bir gap bo'lish kerak deb odam kutadi, to'g'rimi? Bu yerda ham hamma biladigan jamoaga bormadi-da Cristiano bosh edi. Sochi Al-Hilolni hamma bilardi. Endi u yerda hamma jamoa bir xil menimcha moliyaviy jihatdan. Yo'q, baribir eski. To'g'ri, Hilollar ajralib turadi. Endi u yoqda Al-Ittihod kuchayib ketyapti. Al-Ittihod hamma shu jiddan sog'ingan yigitlarni chaqirib oldi. Al-Hilol Messini olmoqchi bo'ldi. Benzema Realdan chiqib ketdi anaqasidan Instagramda akkaunt. Messini olmoqchi bo'ldi Al-Hilol, ololmadi. Keyin transferlar qilmoq. Al-Hilol hozir eng sust harakat qilayotganlardan biri-da. Hattoki Al-Ittifoq Mendi bilan Ziyech o'tdi mana shu. Yo'q, bor, bor, nomzodlar bor. Nomzodlar bor, rasman tasdiqlandi. Yo'q, endi o'zi rasman tasdiqlandi. O'zi bitta narsa bor, qiziq joy. Rad etayotganlar ham bor. Masalan, Modrichga taklif bo'ldi, u rad etdi deyishyapti. Lukaku rad etdi. Lukaku rad etdi deyishyapti. Ya'ni yana bir Atletico Madrid futbolchisiga ham taklif bo'ldi. Adashmasam, Karaskoga ham taklif bo'ldi deyish, u ham rad etdi deyishyapti. Ya'ni bunday rad etayotgan
yotganlar ham bor. Nimaga Pogbaga taklif bo'lmayapti? Men juda ketadigan yigitda shu. Bu balki Pogbaga ular ham ishonmayapti menimcha. O'ynab ketishi. Lekin qiziq hozir hali jahon futbolida o'zingni yulduzman deb hisoblayapsan, lekin Saudiyadan taklif olmading, yulduzmasan. Degan trend shakllanyapti-da. Hammaga harakat qilib ko'rishadi. Agar rad javobini bersang, demak, u zo'r yulduz ekansan. Mart yulduz ekansan. Endi bu yoshiga, imkoniyatlariga ham bog'liq, baribir rad etishga yetmaslik. Soch Modric boshida rad etsa kerak degan fikr bo'ldi ko'pchilikda-da. Keyin birdan o'ylanyapti degandim, men Modric tanimadim-da. Modric bo'lsa biz tanimaymiz. Misol uchun, u bir studiyada o'zingiz ham gapirgan edingiz, taklifga ham bog'liq-ku. Misol uchun, Modricga bor-da Realdan taklif va yana bir yil o'ynab turib, keyinchalik ham ola oladi shu pulini. Agar o'sha Ronaldo ketayotganda birdan Florentino Perez unga yaxshi taklif berganda, u ham qolishi mumkin edi. Albatta. Talabga ham bog'liq ekanda, shuning uchun qaror chiqarishdi. Takliflar ham Messida 3 ta taklif bor edi. Lekin masalan Nevishni misolida bu tushib qoladi. Boshqa daraja. U masalan Benzema darajasida ham shunaqa deb o'ylayman, chunki Benzema o'zi Nevishni ko'rib turib, bular sudga topshirish kerak deb o'ylashyapti shekilli. Nimaga Nevish? Bir g'alati ish bo'lyapti. O'zi Oskar bilan. Nevish bilan yana boshqa futbolchilar bilan, Portugallar bilan juda ko'p muammo bo'lgan. Wolverhampton Xitoy tomonidan yuritilsa ham, portugaliyalik kichik diaspora shakllanib qoldi. Mendishni futbolchilar o'ynaydi-ku, bir g'alati Portugaliya terma jamoasi. Transferlar mavzusini davom ettiramiz. Savolim quyidagicha bo'ladi. O'tgan mavsum Chelsea edi. Eng transferlar bozorida headliner bo'lib, eng shov-shuvli transferlar son jihatdan, sifat jihatdan. Bu mavsum qaysi klub ko'rinyapti? To'g'ri, hali endigina mana 1 oy bo'ldi, lekin ajralib chiqqanlar bor-ku. Mana Saudiyani chetga surib qo'yaylik, Yevropa klublari bo'yicha. Yana Chelsea-da. Yana faqat sotadi. Chelsea sotish bilan. Kunkuni ham oldi endi, e'lon qildik-ku. To'g'ri, lekin Kunkuni oldin bo'ldi-ku. Markaziylarni sotib tashlayapti. Markaziy. Qiziq sotyapti lekin. Men ham hozir ko'pchilik kerak emas futbolchilarni berib yuboryapti deyildi. Bu mavzu o'zi chuqur, men kirsam ham chiqib ketamiz. Endi u yerda har bir futbolchini o'zini alohida hikoyasi ham bor-da. Balki Kovacic Chempionlar Ligasida o'ynayman degan va Manchester City ilk ay gun deganga hamma bir-biriga bog'liq zanjirda bu yerda. Ilk ay 32 yoshga kirdi va 1 yillik shartnoma taklif qilyapti Manchester City va bilib turibdi zaxira bu Pepni jamoasida yo'qotishi mumkin hozirgina statusini. Keyin Manchester City har bir futbolchisi mana shunaqa xarakter bor ekan. Liderlikni qayerdadir ko'rsatishim kerak degan narsa. Bu jamoada ko'rsatib bo'lmaydi. De Bruynedan boshqa. De Bruyneyga berilgan, lekin De Bruyne o'zi ko'rsatmay yuraveradi. Boshqa futbolchilarda bu Hollandda bor. Bu mavsumdan qo'shildi. Qolgan futbolchilar mana Zinchenko shunday Arsenalga kelib turib, boshda qana qo'ynadi. Aniq liderligi bilan turdi. Jesusda ochilib, sochilib o'ynashni boshladi. Endi Sterling shunday qo'ymaydigan. Sterling qiyin ekan o'zi. Shu tomondan Ilka ham 1-2 yil Lewandowski deb shu narsa bo'ldimi deb o'ylayman-da. Barselona kelishining sababi ham galiadorlik qilib, asosiy e'tiborda turish, hamma e'tibor unga qarat. Müllerlar, Kimmichlar va katta futbolchilar-ku, markazni boshqarishda ular ko'proq qilyapti degan. Aynan o'sha Bavariyadagi holatda Lewandowski oltin to'pga da'vogar darajasiga chiqmadimi? Yo'q, chiqdi. U yerda zerikish menimcha. Funksiyalardan zerikish. Zerikishdan tashqari baribir Ispaniyada hali jamoalar o'rtasidagi farq kattaroq deb hisoblaganmi gollar urish masalasida ham. Yo, haligi baribir futbolchilar. Kehol liderdi, mutlaq lider. Unaqa emas edi-da oldin. Xayolini bir chekkasida baribir yulduzlab Real yo Barsada o'ynash tanlovi bo'lsa rozi bo'varish varianti bo'ladimi deyman-da. Ko'pincha shunday bo'ladi. Yaxshiroq takliflardan voz kechiladi. Mbappe haligacha xayollarini jilovlay olmaydi. Shu olov bilan o'ynashadi. Hali to'g'ridan to'g'ri savolingizga yana bitta variant taklif etsa bo'ladi. Barselona mana Gundoganni oldi, hali yana ko'p futbolchilarni olish haqida aytilyapti. Masalan, Amrabat yoki yana oldinda futbolchilar olish hujumchi kerak. Hujumchi kerak. Endi Subimendi, Amrabat. Yo'q, ketdi Subimendi. Yani juda kuchayib, ko'payib ketyapti. Hujumchi kerak deyilyapti va sotish ham kerak. Endi ketayotganlar ham ko'p. Barselona headlinerlardan bittasi bo'ladi, aniq. Majbur bunga, chunki jamoadan ketganlar ko'p. Birinchidan, ikkinchidan o'tgan mavsum Chempionlar Ligasidagi muvaffaqiyatsizlik tufayli endi bu mavsumda birinchi raqamli hali Xavining ishini baholash endi La Liga bilan bo'lmaydi.
Ligani yana yutsa, u jamoa Chempionlar Ligasida muvaffaqiyatsiz ishtirok etsa, haydalsa kerak, ko'p ehtimol. Yevropa Ligasiga tushib ketsa, aniq haydaladi. Shu o'zimiz haydaramiz. Shuning uchun yana ikkita headlinerni e'tirof etgan bo'lardim. Birinchisi PSG va Napoli. Napoli to'g'ri hali boshlamadi-yu, lekin boshlash kerak deb. Boshlanadigandek bu hali portlaydigan sharga o'xshab turadi. Napoli aniq o'xshaydi. Baribir tepadan bir qo'l qo'yib bermasa bo'lmaydi, qarab turishadi-yu. Arsenal. Fikr o'zgarib qolishi ham mumkin misol uchun. Albatta, kayfiyatiga qarashadi. Arsenal, Declan Rice 75 plus 15 taklif rad etilibdi. Funt sterling. Bu dahshat. West Hamga shunaqa taklif bo'lgan. O'zi tayanch futbolchilarining qiymati ortib ketyapti-yu, mana gundaga Kovacic yoki Rice uchun menimcha summalar emas, istiqbol. Yo'q, Rice zarar etmaganda, West Ham rad etganda. West Ham'dan o'zimi? West Ham'dan ketmoqchi. West Ham'dan keyin West Ham'ga nima farqi bor? Kim ko'proq taklif qilsa? Hozir Manchester City qo'shilibdi Rice'ga kurash uchun. Manchester bugun Fabrizio Romano yozdi. O'zi shuni kutgan shekilli. Nima Manchester City kurashmayapti? Chunki Manchester City bozor narxida emas, qimmat. Arsenal hozir deylardi. Lekin aynan hozir City uchun Rice ideal bo'lardi, ideal variant bo'lardi. Endi to'g'ri Kovacic ham yuqori daraja. Lekin to'g'ri, funksiyasi kamroq. Rice yutib qo'yadimi deyman-da, agar o'tadigan bo'lsa. Arsenal yana Kai Havertzni hal qilaman deb turibdi. Kai Havertz buni yuqorida nomi ham engradi-yu. Arsenalda shunaqa Kai Havertzga o'xshagan o'yinchi o'zi ko'p ham. Ko'pmi? Ya'ni to'psiz yaxshi o'ynaydigan. Juda bosh og'rig'i bor. Yanada qo'shiladi shekilli Arteta. O'zi Arteta shunaqa masalliqlarda mazza qiladi shekilli, hali futbolini. Oxirigacha sadoqatda turdi-yu. Va MU, albatta Mason Mount yana boshqa. Endi MU'niki baribir menga qiziq tuyulaveradi. Nega? MU'niki boy bolalarga hazillashib ham aytdim. Bir qimmat do'konlar bo'ladi-ku. Shunga odam kirib qoladi-da, yursa birdan do'kon egasimi yoki sotuvchimi yugurib kelib, sizga qanaqa xizmat desa, yo'q, o'zi tomoshaga keluvdim deydi-ku. Juda ko'p mana shu aralashuvi shunaqadek tugayveradi. Va oxirida nima hozir kim Min Jeyni ham Bavariyaga ketadi. Oxirida, oxirida tomoshaga kelgandek bo'ladi-da, Rashford bilan shartnomani uzaytirgani haqidagi xabar chiqadi. Xuddi har tugulishi bo'ldi deydi. Chunki Rashford ham ketib qolsa rasvo bo'ladi. Hozir baribir kim edi, Eriksonning o'rniga futbolchi kerak edi. Eriksonga ishonish olmayapti. Shuning uchun ham o'z butun dunyoda tayanch yarim himoyachisi yoki tayanch yarim himoyachisi yonida o'ynaydigan markaziy futbolchi qiymat ortib ketdi. Bu ay O'zbekiston futbolidagi muammoda. O'sha mana xuddi juda ham osicha. Bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Men hamkasblarimga minnatdorchilik. Yo'q, nima deb demoqchiman. Yo'q, hali qo'shib beriladigan daqiqalar bo'lmasdan tugab qolgandek tuyuladi, bo'ldi. Hali Eron O'zbekiston o'yini hakamiga o'xshab ko'p qo'shib berishmadi bizga ham. Hamkasblarga minnatdorchilik bildiraman va keyingi efirlar orqali ko'rishguncha salomat bo'ling deb qolaman.